Qalovini topsang, qor yonadi deganlaridek, insonda asosiysi xohish bo'lsa bas. Bunga qahramonimiz ham hayoti davomida ko'plab qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Lekin maqsadlari yo'lida o'zini ayamagan Faxriddin Ismoilovdir. Hozirda u o'zining innovatsion loyihalari bilan nafaqat yurtimizdagi, balki xorijdagi ko'plab tadbirkorlarni qoyil qoldirib kelmoqda. Faxriddin akaning bolaligida mazkur kasb chayqovchi deb atalgan bo'lsa, u kim bo'lishni orzu qilgan ekanligiga qiziqdik. Dadam rahmatli joylar jannatdan bo'lsin. Dadamdan so'raganman-da, dada, katta bo'lsam nima qanaqa kasb egasi bo'layekin, yordam bering desam, maslahat bering desam, dadam o'zi usta edi, duradgor edi. Aytganki, usta bo'lgin bolam, duradgor bo'lgin degan. O'zini kasbiga qarang, qanchalik e'tiborligini, o'zini hunarini e'zozlaganini qarang. Men uni hachicha xapayam bo'lganman, dada. Nima men usta bo'laman, duradgor bo'ldingiz desam, xo'p deydi, sen deydi bitta prokurorni uyida ish qilyapsan deydi. Yoki bir kattaroq bir amaldorni rahbarni uyida ish qilyapsan deydi. Agar sen usta bo'lib deydi, ash paytda deydi, u paytda bilsangiz uylar sinch bilan ko'tarilardi-da, sinch yog'och bilan qilinardi-yu. Aka, keling, yordam bering, buni bir tomonda ushlab turing desang, ash prokurormi yoki bir amaldormi, rahbarmi? Yo'q, demaydi. Yugurib kelib seni aytganingni qiladi. Qarab, ustachilikni, duradgorchilikni qanchalik ahamiyatli, ash katta rahbarlar ham seni aytganingni qiladi. Bu ma'nosi nima buni? O'zini ishini sevganligi, o'zini ustachiligiga mehri ortganligi deb bildim. Keyinchalik tushundim buni. Hozir aytsak, menga o'xshab qora ishchi bo'lasanmi? O'qigin. Qarang, bu so'zni ikki xil ma'noda tushunish mumkin-da. Joylar jannatdan bo'lsin, dadam rahmatidan ko'p narsa o'rganganman. Qahramonimiz maktabni alo baholar bilan bitirdi. Otasining o'g'itlari esa uning hayotiy shiyoriga aylandi. Biroq yigitcha hujjatlarini olib, oliy o'quv yurtiga yo'l oldi. Qiziq, otasi kabi duradgor bo'lishiga nima xalaqit bergan ekan? Duradgoram bo'lish niyatim bor edi. Baribir ham hamma inson ham o'qigisi bo'lib ham biz uchun havas qilardim o'qiganlarni. Student bo'lishdi. Orzu qilmagan, havas qilmagan inson bo'lmasa kerak. Andijon Toshkent poyezdiga o'tirib Toshkentga borganman.
Zotgar bozori deb. Shunda Faxriddin Ismoilov kun ko'rish uchun boshqa yo'l izlay boshladi. O'sha paytlar O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga xorijdan kelib o'qish ancha ommalashgan edi. Import kiyim kechaklarga esa yurtimizda talab katta edi. Bir do'stim bo'lardi, Biampandu Andrey deb, o'zi Kongo shahridan edi, Afrikani, u ham birga o'qardi. Endi shu paytda do'stlik rishtalari deb chet elliklar bilan biz o'zbekistonliklar do'st bo'lsin deb obshijitida birga turardik. Shundan bo'lib do'stlashib, sekin-sekin ular ham endi haligi studentchilik, tirikchilik kerak. Ular ham azgina-azgina chet eldan uydan borganda mahsulot olib kelardi, ro'mol olib kelardi, materiallar olib kelardi, kechirasiz, pomidorlar olib kelardi. Endi o'sha paytda biz o'shdaqa narsani sotish chayqovchi deb qamardi. Statiyalari ham og'ir edi, uni men keyin bilganman. Demoqchi bo'lganimki, ashu paytda ro'mollarini olib, endi yashinib, poyezdlarda ham nimalar ko'rib bo'lmasin deb shu bozorga olib kelib, shu o'zimizni Sharxon bozorida, Andijon bozorlarida shu ro'molni endi kechirasiz, hozirgi tadbirkorlik u paytda jinoyat edi. Hozir keng yo'l bergan. Mana qancha sotsang, ishi ham yo'q, solig'ini to'lab qo'y, nima sotsang sotaver. Ha, u paytda unaqa emas. Oliy o'quv yurtini bitirgan qahramonimiz oldida ikki kasbdan birini tanlashga yo'l bor edi. Ulardan biri dan xodimi, ikkinchisi esa avtomobil yo'llari va qurilish sohasi edi. Biroq yigitning tadbirkorlikka qiziqishi yana ustunlik qildi. Ash paytda ham qiyin edi. Chunki bizni o'zimizni yetishtirgan masalan dehqonchiliklarimizni asosan bozorimiz Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya edi. Lekin muammolar ko'p edi. To'siqlar ko'p edi. Biz o'zimizni yetishtirgan uyimizda dehqonchilik qilib yetishtirgan pomidorimizni Rossiyaga olib borish uchun bu paytda bunaqa tamojinalar ham yo'q edi, lekin postlar bor edi. Postlarda o'tkazmasdi. Aylanma yo'llar bilan Qirg'iziston orqali shu yashirin yo'llar bilan oborardik-da shu Rossiyaga. Endi hammani ham ko'p pul topgisi keladi. Men uchun shu yo'l osonroq pul topishga undadi-da, shu yo'ldan osonroq pul topaman deb. Faxriddin Ismoilov yosh bo'lishiga qaramasdan Rossiyaga xol meva sabzavotlar olib borib sotar edi. Omad hamisha kulib boqmaydi deganlaridek, bir safar u inqirozga uchradi. O'sha ilk omadsizlikni qahramonimiz ilmiy jihatdan tahlil qilib berdi. Hech narsa qilmagan odam, hech narsa bilan shug'ullanmagan odamdan savdogar biznesmen chiqmaydi. Chunki u xato qilmagan. U baribir qiladi xato. Buni iloji yo'q, chunki sizni tajribangiz ortishi uchun, siz mukammal savdoda turishingiz uchun siz ko'p o'qishingiz kerak, ko'p izlanishingiz kerak, xatolarni kamroq qilish kerak. Xatolarni kamroq qilish uchun ko'pincha haligi o'ta ko'p tavakkallik qilmash kerak. Ehtiyotkorona ishlash kerak. Bo'lar ekan, tavakkalchini xudo ishi o'nglaydi. Noto'g'ri narsa. Tavakkalchini emas, aqlli, hisob-kitobli savdogarni, aqlli, hisob-kitobli tadbirkorni ishini xudo o'nglaydi. Men o'zimni hayotiy tajribamdan kelib chiqyapman. 80-chi yillar so'ngida boshlagan biznesi kasodga uchradi. 1991 yil qahramonimiz uchun yangi davr, ya'ni tadbirkorlikka keng yo'l ochildi. O'sha davrda Faxriddin Ismoilovning juda katta qarzi borligi sabab u Andijon bozoridan bir kichik do'kon olib, o'sha yerda tirikchiligini qila boshladi. Yengilroq biznesida shu aroq biznesi, vino o'tka biznesida ham ishlaganman, tan olish kerak, qilganmiz shu ishni ham. Baribir kechirasiz, musulmon davlati, o'zbekchilik, qandaydir shu ishni keyin o'zimga yeb ko'rmadim. Bu sohadan chiqib qurilishga o'tdim. Yaxshi bo'lsin, savob bo'lsin, maktab qurgan odam kam bo'lmaydi degan yaxshi so'zlarni eshitganman. Oltinko'lda juda ko'p texnikalarim, qurilishga qiziqqanligim uchun qurilish mahsulotlarini shaharlar olib borardim, qumlar olib kelib sotardik, shu transport uslugasini qilganim uchun spes texnikalarim bo'lardi.
O'sha payt qahramonimizning tirishqoqligini ko'rgan mutasaddilar unga bir maktabning qurilish ishlarini ishonib topshirishadi. Afsuski, u yerda ham omadsizlikka uchragach, Faxriddin Ismoilov ustidan tergov boshlanadi. Organ prokuratura sohasiga meni chaqirishdi. Ya sizga shu qurilishni beribdi-yu, tendersiz beribdi-yu deganlarida men aytdimki, men dedim, o'zi olganimga ham dedim, keyin tushundim. Men ishim emas ekan qurilish dedim. Xullas kalam o'rtada bir narsa bo'lgan, siz bir narsa bergansiz deb menga keyin jinoiy ish ochishdi. Maktabni tekshirishdi. Maktabda esimda bor 50-60 ming g'ish, ashpaytda g'ish yo'qligidan men maktabni tezroq bitkizay deb cho'ntagimdan naqd pul olib peritseniyaga olmaganmiz, hujjati bo'lmagan, deb peritseniyaga olmasa hujjati bo'lmaydi-yu. Ana shu g'ish turibdi, maktab bitgan, hamma rozi. Yo'q deydi, siz deydi usher qilgansiz. Ey akalar, ko'ring, mana bu maktab bitgan u. 50-60 ming g'ish bo'lmaganda maktab bitmasdi-yu. Yo'q, buni deydi, siz deydi hujjati yo'q deb xullas qolam menga jinoiy ish ochgan. O'zim maktabni bahosi bilmayman 400 million atrofida edi-da, shu bitta maktabni polni qurilish. Bilmayman, shu 200 millionga yaqin usher to'laganman. Yil, qahramonimiz yana omadsizlikka uchradi. U qamalmaslik yo'llarini izlab, barcha mol-mulkini sota boshladi. Tashi menga jinoiy ish ochilgandan keyin meni qo'limga usher yozib berishdi. 200 million so'm pul, katta pul edi. Buni endi to'lash uchun nima qilasiz? Sotas. To'lash kerak, to'lamasangiz qamalasiz. Xatiyabi shu zararni qoplasang, qamalmaysan degandan keyin shu mehmonxonamni ham bir qismini sotib yuborganman shu paytda. Mashinalarimni ham, Oltinko'ldagi joylarimni ham hammasini sotganman. Tinchgina endi o'qishga kirib, endi shu oylik bo'lsa ham shu bola chaqani baqib ishlayman degan maqsadda men tadbirkorlikdan xayrlashganman. Tirik banda tirikchiligini qiladi deganlaridek yashash kerak. Buning uchun esa ishlash zarur edi. Shunda qahramonimiz Germaniyadan zotdor mollarni olib keladi va chorvachilikni yo'lga qo'yish uchun o'z ustida ishlay boshlaydi. Chet ellarda o'tkazilgan anjumanlarda qatnashib, olimlardan bilmaganlarini o'rganadi. Shu chorvachilikda bir yana o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Fermerchilikda bir o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim-da, chorva qanday bo'ladi? Chorvachilik kompleksi, ideal chorvachilik kompleksi qanday bo'ladi desam, bitta aqlli bitta bir so'z aytgandi menga. Agar sen chorvachilik fermer bo'lsa, sen bir aylanib chiqsang chorvachilik fermerini, chorvachilik kompleksini, kastimingni hidgasang, agar kastimingdan shu molni go'ngini hidi kelmasa, bu yaxshi fermer dedi. Ashindan xulosa qildimki, oldin bilsangiz, ashu Soyuz paytidagi firmalar past bo'lardi. Endi qo'lingiz 2 metr ekan. Uni ustiga yana yoshligimda bilaman, biz dadam rahmatli yoshi qurilish brigadir bo'lganda, haligi kichkina tuynilarini qishda mol sovqatib qolmasin deb zadaqalar bilan urardik. Mutaxassisning fikridan bildimki, chorvachilikni rivojlantirish uchun katta-katta baland-baland havo, toza havo kerak ekan. Chunki o'sha o'zini molni o'zidan chiqayotgan siydigidan juda ham zaharli modda amiyak chiqarganda, uni men keyin sekin-sekin mana shu tajribam davomida, chet ellarga safarlarimiz davomida, seminar davomida tushunib yetdik. Endi bu eskilarni gapi bor, dehqonchilik 1 yilda deydi, chorvachilik 40 yilda deydi. Nega 40 yilda? Chunki bitta molni, buzoqni, mana tug'ilgan buzoqni tarbiyalab, uni katta qilib, uni sigir qilganiga davr kamida bir 4 yil vaqt ketadi-da. Aytmoqchi bo'lgan, uni ko'paytirish, bitta buzoqdan
ko'paytirish deb aytishganda 40 yilda deb aytmoqchi bo'lganimki, og'ir soha. O'zi mana qalampirchilik sohasini ko'rdik, gasisa sohasini ko'rdik, qurilishlarni ko'rdik. Lekin men aytmayman, monosi yengil, monosi og'ir demayman. Hammasini o'ziga yarasha talabi bor, istagi bor. Chunki hali oson biznes yo'q deyman-da men. Hammasiga lekin qissa bo'ladi, inson qilgan ishda charchig'ini harakat qiladi, cha mehr qo'yadi, mana shu natijalarga erishadi. Faxriddin Ismoilovning ishlari yurishib bordi. U Andijonda birinchilardan bo'lib mehmonxona biznesini yo'lga qo'yish tashabbusi bilan chiqadi. Buni qo'llab-quvvatlagan shahar mutasaddilari unga yana joy ajratib, ushbu yo'nalishni rivojlantirishga imkon yaratishadi. Ishlashni boshladik, boshladikda baribir bitta narsa bor edi. Biz qo'rqib yashardik. Qo'rqib yashash deganim biror ish qilishga qo'rqish desam ham bo'ladi. Keyin ashu paytda ashu Ahmadjon Tugulich aytardi, Andijonda bir shunaqa termin yuradi ekan, bir so'z yuradiki, men bu tadbirkorga men turibman, quror gasinsani. Shu darajada shu to'siq bor edi. Ko'p tadbirkorlar qo'rqardi bir kattaroq bino qilgan. Shular qatori men ham qo'rqib qilganman, rostini aytsam. Ana shu boring tadbirkorlikni boshlagan bo'lsam 15 yil qilgan ishim bir bo'ldi. 2015-yildan keyingi 5 yil lan bir boshqacha bo'ldi-da, ishonasiz, qandaydir barakali bo'ldi. Qandaydir bir biz emin erkin mazza qilib ishlaydigan davr bo'ldi. Muhtaram prezidentimiz biz tadbirkorlarni osmonga olib chiqib qo'ydi. Ikkita ishchi o'rin yaratgan tadbirkorni boshimda ko'taraman deganlari bizga kuch berdi, qudrat berdi. Joriy yilning 24 yanvarida prezidentimiz Xitoyga davlat tashrifi doirasida Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin bilan muzokara o'tkazdi. So'ng yetakchilar qo'shma bayonot qabul qildilar. Ikki tomonlama hujjatlarning salmoqli to'plami imzolandi. Qahramonimizning esa ko'p yillardagi orzulari amalga oshdi. Joriy yilning 15-fevralda Shavkat Miromonovich Andijon viloyatiga tashrif buyurdi. U kishi bilan suhbatlashganlarning orasida men ham bor edim. Janob prezidentning shijoatini ko'rib juda ruhlandim. Suhbatimiz davomida menga qalampirchilik borasida ishonch bildirdi. Men ham ularga albatta eplaymiz deya javob berdim. Chunki ishchi kuchi yetarli. Joy bo'lsa bor. Faqat mehnat qilish kerak xolos. Yurtdoshlaringizga keladigan bo'lsak, menga yoqqan taraf shuki, ular juda ham mehribon va mehmondo'st. Faxriddin Ismoilov esa tinib tinchmas tadbirkor. Tong otishi bilan dalalariga otlanadi. U yerdagi bug'doydan tortib, garimdorlarigacha ko'zdan kechiradi. Hozirda uning 2000 gektardan ortiq yer maydoni bo'lib, hammasiga o'z vaqtida ekin ekilib, hosili ham qishga qolmaydi. Hozirda 3 xil ko'rinishdagi qalampir ekish taraddudidamiz. Erta indin issiqxonalarimizda bir xil ko'rinishdagi ko'chatlarni ekishga tushamiz. Tomchilab sug'orish, uskunalarni o'rnatish odatda 6 oyga cho'ziladi. Biz esa 1,5 oyda ishga tushurdik. Bu ham xalqingizning o'ta mehnatsevarligidan dalolatdir. Xitoylik hamkorlar bilan qilgan hamkorligimiz qalampirchilik plantatsiyamizga xush kelibsizlar. Mana ko'rgan joyingizda hali chiroyli bo'lib turgan ko'chatlarni, Tbilisidagi ko'chatlarni mana Xudoga shukr azgina boshladik ekishni. Ertadan massiv ekish boshlanadi. Bitta 1000 ta odamni qalampir sayliga desak ham bo'laveradi, bir shunga jalb qilamiz. Shu qalampirchilik ko'chatimizni plantatsiyaga qo'yish ishlari amalga oshadi. Bu do'stimiz Jumoy aka, ismlari ham o'zimizga yaqinroq. Birgalikda shu yerlarimizni o'zi kontrol qilib, o'zi qaysi paytda suv ochish kerak, ko'rayotgan bo'lsanglar, bizda oddiy usul emas qalampir ekish, tomchilatib sug'orish, plyonka ostida. Buni afzallik tomonlarini endi ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Bunda hosildorligimizni 2 baravarga oshirib beradi. O'g'itni ham o'zini tomiriga beradi,
namlaydi o'shaydi, begona o'tlar chiqmaydi. Shunaqangi afzalliklari bilan xudo xolasa biz qalampirimizni gektaridan 10 tonnadan quruq holatiga ishonmaysizlar. Lekin xudo nasib biz o'tgan yili ekkanmiz, buni Jubayev aka bilan birgalikda olganmiz hosilni, chunki biz ishonamiz. Biz uchun bu yangilik emas. Aytmoqchi bo'lganimki, agar kimda kim ishonmasa, biz ko'chatini beramiz. Bu degani 10 tonna degani nima degani? Urushit bu 10 tonna degani gektaridan bizning o'zimizning hisobimiz bo'yicha 15 ming dollar daromad degan. To'g'ri, xarajatsiz daromad bo'lmaydi. Boring 50% shu xarajatga chiqarsak ham 7,5 ming dollar gektaridan foyda beradigan o'simlik meni bilishimcha qalampir bo'lsa kerak deyman. Hozirda qalampirning 3 xil navi ekilgan bo'lib, birinchisi o'ta achiq, ikkinchisi nim achiq, uchinchisi esa kosmetologiyada ishlatiladigan rang beruvchi, ya'ni biorangdir. Uchinchi turdagi garmdori haqida qahramonimiz alohida to'xtalib o'tdi. Bu qalampir bio mahsulot bo'lgani uchun endi asosan Yevropa xaridor bunga. Xitoylik do'stimiz bilan endi oldin Xitoy bilan hamkorlik qilib bu xitlarni kelishini sababi xitoyliklarni O'zbekistonimizga kelib, biz bilan hamkorlik qilishiga eng asosiy sababi mahsulotini xaridori ko'paygandan keyin o'zi yetkazolmay qolgandan yer yo'q. Endi bunaqa biznikidaqa bo'lib, tillaga teng yerlar yo'q. Shuning uchun bizga kelib, birgalikda mana hamkorlikni boshladik. Asosiy xaridorligir. Bozori bor. Muhtaram yurtboshimiz selektor yig'ilishida ham aytib o'tib ketdi yaqinda ham. Baraka topkunlar. Tadbirkorlar, fermerlar iloji boricha mana shu bozori bor, xaridori bor ekin ekinglar degani hali esimda turibdi. Shunga mana shu qalampir javob beradi. Bu qalampir bozorini kelajagi yuqori. Chunki 36 ta davlatdan xaridor bor. Oldindan kerak bo'lsa pulini beradi. Siz aytayotgan mana shu siz uchun qiziq tuyulgan rang oladigan qalampir, kosmetikada foydalanadigan qalampirga o'ta xaridor. Andijonliklar Faxriddin Ismoilovni nafaqat saxovat pesha inson, balki jamiyatda ko'plab tadbirkorlarni yetishtirib chiqargan ustoz deb atashadi. Suhbatimiz davomida qahramonimizning quyidagi so'zlari bizni ruhlantirdi. Qo'lingizdan keladi, yordamni bermaslik, yoki o'zingizni biznesingizni yashirsangiz, o'rgatmasangiz, o'zaligi qo'pol so'z bor, baxillikka kiradi. Dadam rahmatli aytgan, bolam baxil bo'lmagin, baxil ko'karmaydi degan. Bu so'zlar meni hali quloqimda turadi. Aytishadiki, yaxshilikni qil, unut.
ga omad tilayman. Muhtaram yurtboshimizni menga yaratib bergan imkoniyatlaridan juda ham xursandman. Kim edim u, kim bo'ldim? Hozirgi kunda mana 600 nafardan ortiq ishchilar qo'limda mehnat qilmoqda. Men qachon mazza qilaman? Qachon baxtli bo'laman? Qachon xursand bo'laman? Qachonki shu qo'limda ishlayotgan ishchilarim hammasi mendan rozi bo'lsa, xursand bo'lsa, baxtli bo'lsa, prezidentimni menga yarab bergan sharoitlaridan imkoniyatlariga men labbay deb javob bergan bo'laman. Shuning uchun mana shu ishimni, mana shu 600 nafar ortiq ishchilarimni baxtli qilishda, rozi qilishda men hali ko'p ish qilishim kerak. Shu yo'ldan menga Xudo kuch-quvvat bersin. Allohdan so'rayman, odashtirmasin. Shu ota-onamni duolari menga kamarbasta bo'lsin. Zero prezidentimiz aytganlaridek, inson qadri yuksalgan yurtning kelajagi buyuk bo'ladi. Buyuk bo'ladi. Biron ishda katta yutuqqa erishmoqchi bo'lgan inson qiyinchiliklardan qo'rqmaydi. Faxriddin Ismoilov ham bir necha marta inqirozga uchragan bo'lishiga qaramay, har safar yangi kuch va g'ayrat bilan ishga kirishib, izlandi va o'rgandi. Bugun esa mana shu sa'y harakatlarining barakali natijasini ko'rmoqda. Xalqimiz va yurtimiz qorga yarayotgan qahramonimizga yanada ulkan zafarlar tilab xayrlashdik.